Assalomu alaykum, Ziyolayn kanali a'zolari. Sizlar bilan YouTube ijtimoiy tarmog'i orqali yana bir bor g'oyibona ekran ortida ko'rishib turganimizdan benihoya xursandmiz. Bu videoda 3ds Max 2023 dasturi uchun bir qancha skriptlarni to'g'ri o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Pognali. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarga like bosing, izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Ko'proq odamga yetib borishi uchun videolarni ulashishni unutmang. Bizda bir qancha skriptlar mavjud. Ushbu skriptlarni Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Ushbu fayllar uchun linkni kommentariyada qoldiraman. 3D modellar kerak bo'ladigan bo'lsa, Pro modellar kerak bo'ladigan bo'lsa, Pro model UZB kanalimizga a'zo bo'lishni va bu kanalimizni ham ulashishni unutmang. Sizlarni juda ham sifatli, kachetvenli bo'lgan 3D modelli kutmoqda. Ko'rayotganingizda 4000 dan oshiq ancha kachetvenli, zo'r, chiroyli modelni topishingiz mumkin. Har kun ora bizga yangi modellarni joylab borishda davom etamiz. Undan tashqari qandaydir savolingiz bo'lsa, izohlarda qoldirishni unutmang. Biz sizga albatta javob beramiz. Va bizni Telegramdagi guruhimiz orqali ham o'zingizni qiziqtirgan savollarga bemalol javob olishingiz mumkin. Xo'sh, ushbu guruhga qanday kirish mumkin yoki qanaqa qilib topish mumkin degan savolga javob beramiz. Birinchi navbatda kanalimizga kirgan holatda tepadagi 3ta nuqta ikonkasini bosgan holatida View Discussion yoki ruschasiga посмотреть обсуждение bo'limini tanlaymiz. Va ko'rayotganingizdek, biz t.me arch motion guruhiga yetib keldik. Bu yerda siz pastda mana bunday joyda join yoki kirish tugmasi bo'lishi mumkin yoki bor, o'shani bosib turib, siz o'zingizni qiziqtirgan savolga bemalol mashetda javob olsangiz bo'ladi. Bu yerda bir qancha o'zini mutaxassislari ham bor bo'lib, ular ham sizga o'zini fikrlarini bayon qilishi mumkin albatta. Buni ham kommentariyada qoldiraman. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarga like bosing, izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Ko'proq odamga yetib borishi uchun videolarni ulashishni unutmang. Davom etamiz. Xo'p, ko'rayotganimizdek, bizda korona uchun bir qancha skriptlarimiz mavjud. Undan tashqari floor generator, multitexture'larni 2024-yilgi versiyalarigacha bor, Rapid Tools, Project Manager, ayrim bir Pro leveldagi, Pro urvendagi, ya'ni sotib olish kerak bo'lgan fayllarni ham Vizlom versiyada topsiz bo'ladi. Atak imkoniyati borlar albatta sotib olishingiz mumkin. Sotib olish uchun xuddi shu skriptlarni Google'ga shunday tarzda yozsangiz bo'ladi. Xo'p, endi biz qiladigan ishimiz birinchi navbatda 3ds Max dasturini Run as administrator yoki bo'lmasa zapustit od imena administratori buyrug'i orqali ochib olishimiz kerak bo'ladi. Unda bosdik. Yes qilamiz, chiqqan ko'shkaga va kutamiz. Ha, aytgandek bu blenderchalik juda tez ochilmaydi. Oldingi ko'rgan videolardan bize Forest Pack'ki Light versiyasini o'rnatganmiz. Xuddi o'sha narsalar bizda mana chiqib kelyapti. Hop, ko'pchilik uchun yengillik bo'lgan skript, balkim ko'pchilik bilsa kerak. Bu narsani yangi oxirgi versiyasi Corona 7 uchun chiqqan narsa, chiqqan Corona Tweaker. Buni ham bugun qanaqa o'rnatishni ko'rib o'tamiz inshaalloh. Xo'p, birinchi biz qiladigan ishimiz o'zimizga kerakli qilib sozlab olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda mana buni olib tashlaymiz, brush presetlarni va bu mashinada turursa, nu mayli, mana buni ham olib tashlaymiz. Bizga kerak bo'lmaydi. Buni ham shundoq yo'q turamiz. Xo'p, mana buni mashetga qo'yib olamiz. Tak, mana buni ham mashetga qo'yib olamiz. Bizga mana bu kerak emas, delete button qilamiz. Vot. Chunki ko'p joy egallamasligi uchun shunday qilaman. I bizda bu yerda ham bir qanchasini delete button qilganman. Xo'p, bundan qilamiz. Forest pack ham naqasini qo'yib olamiz. Nice.
devam etmemiz 3ds Max 2023'ni Run as Administrator orqali ochganimizdan keyin bizi skriptlarni o'rnatishi boshlashimiz mumkin. Nima uchun bunaqangi ochilishining sababi biz admin nomi bilan ochishimiz kerak. Fayldan boshlasak, hammamiz bilamiz. Hozir buni bunday tashlasak, balkim o'xshaydi, balkim o'xshamaydi. Вот, mana uje tushdi. Select language, English, continue, I agree, next. И free profiles setup. Okay. Bo'ldi mana, install bo'ldi. Buni install bo'lganini qayerdan topishimiz mumkin? X ni bosib, sweep desak mana sweep pro chiqib keldi mana. Sweep profiles. Bu yerga biz o'zimizni ham library qo'shsak bo'ladi, select class. Faqat uni keyinchalik ko'rib o'tamiz, xudo xolasa library qo'shishi. Hop. Zakrit qilamiz buni. Endi biz shu joyda o'rnatib ketamiz. Resume UI bridge. Shunda o'shab, shunda tashlaymiz. Вот. Bu ham mana Resume UI bridge mana bu yerda o'rnatilib qolinadi. Shunda bossak, mana bu yerda Resume UI faylini ko'rsatib o'ramiz. Va edit orqali, umuman new orqali unwrap qilishimiz mumkin. Hop, scriptlar bo'limidan. Так, bizga repeat tools, repeat tools shunda o'shab turib, buni ham tashlab o'ramiz. Mana install. Yes. Uje mana o'rnatildi. Qayta restart qilgan 3D Max bo'ldi. Hop, restart qilamiz. Hop, yana bizda relink bitmaps bor. Relink bitmaps ham shunda tashlaymiz. Вот, bu ham o'rnatiladi. Shunda X bosib relink desak mana relink bitmaps mana bor bizda. O'rnatildi. Bu teksturalarni ko'rsatib olish uchun qo'llaniladi. Hop, endi bizga yana resolution mode buni ham masalan makro script bunda tashlasak bo'ladi yoki bo'lmasa mana buni kopiya qilib olib turib script bo'limidan run script qilib turib stavit qilib mana buni bunda bosib yuborsak hech narsa o'zgarmadi chunki bu kamera resolution mode degan narsa kamera qo'yib kamerani mana corona cam mode o'zi bu kamera resolution mode mana mashitdan to'g'irlasak bo'ladi. I yoki mana kamera resolution mode mana. Har birta kamera uchun alohida resolution qo'ysak bo'ladi, ya'ni o'lchamlarini. Hop. Buni ham o'rnatdik. Corona quick setup. Buni ham shunday tashab, mana install. Install. Yes, bo'ldi. Bu ham o'rnatildi. Hop, endi D5 ichida ham, D95 ichida ham auto light bor, smart camera view flow bor. Buni ham o'rnatib yuboramiz, install. Mana, uje bu click. Click. Floor generator multi texture da alohida o'rnatilinadi. Project manager ni ham o'rnatib yuboramiz. Next. Galochka bilan setup. Hop. Use delete key, hop, check, updates. Hop, bizga update kerak emas, setup. Install. Mana. Hop, uje. Ketdi, bunda bossak, project manager bossak. Chiqish kerak mana. Bu nima ish qilib beradi? Kak, bu bizga connect. Connector vazifasini bajarib beradi. 3D Max ichidagi connector. Connector haqida alohida video yozilgan 3D asset library bilan birgalikda. Xo'p, davom etamiz. Repeat tools, relink bitmap, resume buni va copytor. Bu ham makro script buni alohida boshqa anaqaga tashlanadi. Xo'p, buni zakrit qilamiz. Ketdi. Endi bizga qilishimiz kerak bo'ladi C disk ichida. C disk ichida 3D Max topamiz. Autodesk 2023 plugins. Plugins ichida mana bizga floor generator bilan multi teksturalarni mana 64 mavetga tashab qo'yamiz. 2023 uchun bo'lgan versiyasini mana tashlangan, multi teksturaniki ham tashlangan. Xuddi shu yerga copy qilib tashab qo'yamiz, xolos. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarga like bosing, izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Ko'proq odamga yetib borishi uchun videolarni ulashishni unutmang.
o'ziga shuni o'zi yetarli bo'ladi. Va Corona Tweak bor. Hop, bu narsani ham keyin bizda Copytor bilan anaqa manbalar. Hop. Qaysi edi? MacroScript Copytor'ni ham kopya deymiz. Yana qaytadan Mamet'de, users içinde kirib boramiz, Ryzen içinde Autodata içinde local, local içinde Autodesk, bunun içinde 3D Max 23NU eslab qolaylik ketma-ketlikni ve Mamet'de bize de user macro degan narsa bor. Mana shunga stavit qilamiz. Mana macro scriptimiz mana shunga tushdi Copytor. Vot undan tashqari mana buni ham MCE bu Max script fayl bu. Max script. Scriptsga tashab qo'ysak ham bo'laveradi mana. Mana MCE la mana shu yerda joylashgan. Stavit qilamiz mana, turibdi. Va Corona Tweaker. Corona Tweaker bu bizda chap tomonimizda chiqib turgan akoshka. Buni o'rnatish uchun shundoq bosamiz, yes qilamiz. 2022 yo'q bizda, shuning uchun browse qilamiz edi. 2023 ko'rsatib o'ramiz. This PC local disk Autodesk yo'q. Program files Autodesk va 2023 ko'rsatib o'ramiz. Okay. Deymiz. Mana 2023 ichida 2022 fayl ochib, o'shani ichiga o'rnataman deb. Ha mayli, keyin to'g'rilab o'ramiz deymiz. Install. Mana o'sha complete close. Bo'ldi. Va endi bizga qaraydigan bo'lsa, osh C diskda program files Autodesk 2023 ichida mana 2022 bor. Buni scripts bo'limini shunday Corona render ve startup turibdi. Mashina shundoq. Scripts ichidagi mana bu narsalarni Ctrl A, Ctrl C deb turib kopya qilamiz edi. CK basıp 3D Max scripts ichiga Ctrl V qilamiz, replace qilamiz. Menda oldin ham joylashtirilganligi sababli mana ikkita fayl Corona Tweakerlar yordamida chiqib kelyapti mana. Ve bizi Max'i restart qayta running qilamiz. Ko'ramiz. Mana ko'rganimiz edi. Bizda mana chiqib qoldi. Corona Tweaker, Reason UV, Rapid Tools, Project Manager. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarga like bosing, izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Ko'proq odamga yetib borishi uchun videolarni ulashishni unutmang. Hop, va biz mana bu ayrim bir o'rnatgan skriptlarimizni customize yordamida olib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana bu koronani layeriga qo'ysam ham bo'ladi yoki new qilib scripts deb ochib olaman. Mana bizda yangi naqamiz bor, turibdi. Hop, birinchi navbatda betga relink bitmaps mana. Link bitmaps'ı şunda taşıvaraman ve Sweep Pro bana düştü. İyi, bizi yana ornattik. Corona Quick Setup. Evet. Corona Tweaker bana. Corona Tools da bası bana bana aç verdi yani. Tak, atak bunu edit button kalıp tweak deb qo'ysak yetadi. Ha, Corona Tools bo'lib qoldi. Mana bu tool tipni ammetki. Corona Tweaker haqida ekanligini ko'rsatib turadi. Vot. Auto light bor edi. Mana auto light. Va smart camera view bor edi. Smart camera view. Вот, yana bizda bor qaysi skriptlar bor edi? Tak. Desktop scripts. Corona Tweaker. Quick setup. Nomini chiqardik. Floor generator, multi texture. Bular bor. Ha, Copytor.
X'i basıp X'i basıp Copy tor mana. Copy tor mana. Buni ham chiqadigan qilib qo'yishimiz mumkin. Atak Copy tor. Ah, copy. Copy tor bitta chiqmadi lekin. Hop. Crowd. Qattadir bo'lish kerak. Copy torimiz qattadir bo'lish kerak. Bu ZZ'dan. ZZ. Mametdan qaraylik. 95 data smis. Copy tor. Вот так. Buni ham axir topdiga. Chetga qo'yib qo'yaman. Copy tor. Ketdi mana. Buni bossam copy tor chiqadi. Men buni o'chirib turaman. Style. Qarana tweaker. Ket. Endi buni biz Mametga qo'ymaymiz edi buni. Hop. Mametga o'tkazib Forest Park'ı bir yolda otuzamız. Ne otuz sayılar mı? Layer'le az günçü en kabuk kalar ki. Aş, Max. Forest Park'ı. Aman pastigi. İyi. Aman bunu da aksi. Evet. Çatki. Hani joylashdi birinchidan. Kimgadir qiziq bo'lsa, mana shu o'rnatgan skriptlarimizni qanaqa ishlatish qiziq bo'ladigan bo'lsa, uni ham izohlarda qoldiringlar. Kanalda yangi bo'lsanglar, kanalga a'zo bo'lishni unutmanglar. Fikrlaringizni, tavsiyalaringizni, takliflaringizni bemalol izohlarda qoldirib, muloqot almashinishingiz mumkin. Telegramdagi guruhlarimizga a'zo bo'ling, kanallarimizga a'zo bo'ling. Bizni qo'llab-quvvatlashda bardavom bo'ling. Xudo xolisa yangidan yangi video darsliklar, video vloglar chiqarish niyatidamiz inshaalloh.